assalomu alaykum siz tush tabiriga qiziqasizmi unda videomiz ostiga klass bosing bugungi videomiz pul haqida bo'ladi tezkor va ishonchli yo'lovchi tashish xizmatidan foydalanishni sizga tavsiya etamiz pul tushda pul ko'rish bir necha ta'bir qilinadi tezdan biror bir xabar keladi pul topib olsangiz mayda tashvishlar tug'iladi lekin boylik keladi pul to'lash omadsizlik oltin olish katta istiqbol pul yo'qotish oiladagi notinchlik va ishxonadagi ko'ngilsizlik pul sanash va undan yetishmovchiliklarni bilish to'lovlar masalasida ko'ngilsizlik pul o'g'irlash esa xavf pulni iqtisod qilish hayotning yaxshilanishi pul yutish tush egasining ko'nglida yovuz va g'arazli maqsadlarning tug'ilishi ko'p miqdorda pul sanash yetuklik boylik borligidan dalolat bir boylam pul topib olish va unga chiroyli ayolning davo qilishi mahbubangizning aralashuvi bilan ishingiz putur ketishi Tushtab mayda pul ko'rish g'ibat. mayda pul yo'qotish arzimas ko'ngilsizliklar mayda pul sanash esa tijamkorlik. pul qarz olish birovga yaxshi ko'rinish ammo bu vaqtinchalik birovning pulini sarf qilish bu tez orada obro' tushishigan ishora azizlar mana shu xabar bilan do'stlaringiz bilan bo'lishing balki kimgadir foydasi tegar balki kimgadir foydali bo'lgandir azizlar keyingi videolarda uchrashguncha albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring